Mana vaqt soatim bitdi o'xshay. O'zimni boyligimni yarmini senga meros qilib qoldiraman. Yarmini Xolmurodga. Usta bu qanaqa meros? O'zi bitta optorozingiz bilan bitta teshingiz bo'lsa. Zato bor-da. Tesha sanga, optoroz Xolmurodga. Hey! Ya tinchgina o'lay, nima qilganing bor? Turing, uydagiz keling. Ha usta bojon. Mazza yo'q jo'ra. Men o'zim vrachdaman, qani bitta og'izni oching qani? Ahvol jiddiy usta bu. Meni ham bobom o'lishlardan oldin xuddi shunday bo'lgandilar-da. Usta bojon, men sizga dorilarni yozdim. Ko'chaning narigi betidagi aptekada olasiz. Boshqa aptekaga yo'q bu dorilardan. Ko'chani boshida. Ha, ko'chani boshidan. Tuz olib keting. Xo'p. Usta bu 1,5 million so'm bo'ldi. Ha, bitta bo'sh o'g'ilganga 1,5 millionlik dori. Mana biz doktorchami? Usta bu doktorda o'zini aptekasi bor deb eshituvdi. Bu qo'g'ar bizlarni uxlatdi. Vazilinlar deymi klientlarni? Ha, siz aytgandek. Ha, yaxshi qara. Yaxshi. Ey, usta bola ishni boshlabsizlar-ku. Qandoq, sog'liq qandoq? Otdak, ajoyib do'stim. Nima turlar kerakmi? Men spusga qilib qo'ydim. Mana shuni chorraha xizmatiga olib keling. Boshqa joylarga yurmang. Faqat o'sha yerdan olsangiz, usta bu desangiz men taniydi. Xo'p. Olib kel, Malatog'da olib kel qani. Ha, o'tib bo'libsizlar-ku. O'tib bo'ldi doktor bu. Yomon qimmat olgan ekansiz. 20 millionga ham yukol oldimi? Ha, buni 2-3 millionga joyi bor edi. Usta bizlarni tushiribdi-da. Ha, usta bu 2-3 million bo'lsa bo'la aytgan narsani 20 million oldi deysizmi? Uxlatdingizmi meni? Ha, doktor bu, siz ham bizlarni uxlatdingiz-ku. Doktor aka, uzrda gapingizni olin. Mana siz doktor-ku vazilin qo'yasiz. Biza ustada qo'na qoqamiz. Qanday shu gap?